Anacan, anacan. Vicdas, Kumut, Harandas. Varma, kayoda sızlar. Sinci biriler. Hat oldum, hat. Vicdas, Gondon'dan geliyakkenmiş. Rastam, kanda yakşı. İştim Vicdas. Vicdas, geliyakkenmiş. İşan meyma kola. Oyum aldı yaptılar. Yo, yo, gepim rast. Mana o şahat. Kanı koreylikçe. Bıram kursam ben ki, oğlum uyuya kayıt yaptı. Tebrikleyim ben. Var akemden suyun çoğal. Anacan, anacan, beni tofanım kayıt yaptı. Huda gibi yerden şükür. Tebrikleyim ben, tebrikleyim ben, bilgem tebrikleyim ben. Şimdi kursançılık günde yığılıp tebrikleydim. Onu kutvalış için yubaramadın, benge söz vereyim. Mayli, mayli. Lekin avval hamma soatlarni yurgizib qo'yay. Axir o'g'lim ketgandan beri to'xtab yotibdi. Soatlarni yurgizib qo'ysangiz vaqt tezroq o'tadi, o'g'lingiz tezroq qaytadi deb o'ylayapsiz? Kim bilsin, bilmadim. Yuragim shu qadar orziqib uryapti-ki, qaniydi. Kun tezroq o'tsa-yu, tezroq oqshom chiqsa. Hay opajon. Qarang, men sizga sandesh olib keldim. Sumitra xo'p vaqtida keldingda. Sumitra xolam doim vaqtida keladilar. Biladilar-da, sandeshlari ham butun qishloqqa mashhur. Kelinizga ayting, tilini tiz. Uni qo'y, bilasanmi kim kelyapti? Hozir topaman. Qo'shni qishloqdan chatta badey babu. Voy, tentagi. Bilsang, to'fonim kelyapti. Devdasim uyiga qaytyapti. Rostdanmi? Ha da? Hayriyat, hayriyat. Tabrikleyman, opajon. Qara, 10 yil deganda ko'raman uni. O'zgarib ketgandir. Ovozi qanaqa ekan? Meni qanday chaqiradi? Tezroq erta bo'la qolsaydi. To'g'risi, kechasi bilan mijja qoqmay chiqsam kerak. Nazarimda uxlab qolganimda kirib keladigandek. Opajon, men uchun u haligacha o'sha devdas. Uyimizga kelib, eshikdan mo'ralab, xolajon, paro uydami deb so'rardi. Ana, tomoshasini boshladi. Esindami, Sumitra deb arazlab ketganida paro uni topib kel derdi. Ha, ular guvazorda uchrashardi. Qarandas doim quloqlaridan tortib olib kelardi, ularni ajratib bo'lmasdi. Nimasini aytasiz? Devdasni chet elga o'qishga jo'natgan kuningiz esingizdami? Paro uni ketidan ergashib yugurgandi. Jaziramada, toshloq yerda hech nimaga qaramay yugurgancha telbalarday baqirgandi. Oyjon, men ham deva bilan ketaman, deb. Men ham chet elga ketaman. Qanaqa qilib yubora olardim uni? Tentak qizalog'im. Nuqul devdasga 3 rubiy berishim kerak, derdi. Agar birovni sham yoqib kutsang, ketgan odaming tezroq qaytarkan deb 10 yil mobaynida qiz tushmagur sham yoqdi. Bir daqiqaga ham o'tishiga yo'l qo'ymadi. Mayli opajon, men borib suyunchilikni unga yetkazay. Shunday xursand bo'ladiki, men bora qolay opajon. Bora qol. Kelayotgan sizni o'g'lingiz uni suyunishini qarang. Suyunadi-da, devdas o'g'liday bo'lib qolgan. Bora bilan dev bolalikdan do'st. Bolaligi qoptimi oyijon? Katta bo'lib qolishdi-yu. Sandirdan yeb ko'ring. Paro, paro. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Manurma. Paro qani? Yuqorida xonasida bo'lsa kerak, sham bilan gaplashib o'tirgandir. Sham emas, devdas bilan. Xudo. Nima bo'ldi o'zi?
Unga shunday xush xabar aytayki, xursandchilikdan esa og'ib qolsin. Qanday xabar ekan? Paru, Devdas kelyapti. Rostdanmi? Ha. Devdas qaytib kelyapti. Xolayni ko'rsang eding. Quvonchdan terisiga sig'maydi. Uydagilarning hammasi xursandchilikdan. Bu nimasi tentak voy? Nega yig'laysan? Sevinch yoshlaring Devdas kelguncha shamni o'chirib qo'ymasin yana. Yo'q, hoyajon. Dunyodagi hech qanday kuch uni o'chira olmaydi. Qaraga. Qani ko'raylik-chi. Dosh berolarmikin? Thank you.
qolinglar, devtasi keldi. Ketyapman, ketyapman. Kelishiga ham yoqyotdim. Hech narsa esdan chiqmadimi? Bu uylarga aytinglar. Tezroq bo'la qoling. Voy ijob, bo'la qoling. Bo'lmasa devtasiz, rasm rusumsiz kirib kelaman. Men o'zim uni kutib olaman. To'xtanglar, to'xtanglar. Uni birinchi bo'lib men ko'raman. Ko'zlaringni yumilar. Axlar. Iltimos men uchun. Bekam. Sen nədin qarandas? Aql bovar qılmaydı. 10 il içində şunçalik özgərib ketdik ki, yaqında yelkəmdə minib yürgən bola, men bilan yelkəmə-yelkə kesə ya, şundoq gördümü, toşdik qatıb qaldı. Ezməli qılmay, aytsənçi qanı özü. Yolda düşüb qaldı. Paro bilan görüşüb qoraman dedi. Hazır. Hazır kep qaladı. Meni devdasım geldi. Ay jon, devdasni qachon ko'raman deb ilhaq bo'lib turuvdingiz, birinchi bo'lib uni paro ko'rarkanda, a? Mana buni nima qilay, oyijon? Paro. Devdas keldi. Devdas. Esan aman keldim oğlum. Gel, kiraver. Buram o'zgarib ketibsan-ki. G'irt ingliz bo'lib qolibsan, ha? Seni kutaverib ko'zlarimiz to'rt bo'ldi. Kashaliyani ko'p aytmasa ham bo'ladi. Paroqana. Hozirgina shu yerda edi. Qayoqqa qochib ketdi-kin tentak voy. Devdas kelsin ko'radi mendan shunday do'pposlab adabini beraylik deyatuvdi. O'zi qochib ketibdi-ku. Hoy, Paro. Paro. Xonasida bo'lsa kerak. Bor, o'zing chiqib ko'r shaqa. Yaxshimisan, Paro? Qanchadan qancha kunlar o'tdi, ko'rishmaysanmi? Kunlar? Sen uchun shundaydir. Men uchun esa 10 yil u 6 oy, 4 kun u 6 soat. Sen meni unutvording. Yo'q, Paro. Yolg'on. 10 yilda atiga 5 ta xat oldim. 1 yilda 4 fasl bor. Har faslda loqal bittadan maktub yozganingda ham gaplaring ma'noli, aqling kirib qopti. Ha, aqling kirib qopti. Dengizga intilgan suv tez orada daryoga aylanadi. Bunda nega yuzingni yashiryapsan? Ko'p yillik firodan so'ng bugun oy to'lishdi. Ko'rsang, xushingni yo'qotasan deb qo'rqayapman. Hatto oy ham sendan kamtarroq. Hada. Axruni dog'lari bor. Bo'pti, Paro. Unda oy chiqqanda yuzingga boqaman. Ko'ramiz, nima xushimni oladi. Oy nurimi yo seni g'ururingmi? Paro. Yoningga hech kimni yo'latmayman. Qara, Devdas keldi. Kelsa kelar. Qo'ysiz chopi. U bilan gaplashmayman. Ayt ketsin.
Oye, neçi yıldan beri? Senge etti mi ahır? Oye. Ket, seni kuruşunu istemeyim. Oye. Neke? Nema kıldın? Bir oda paroşun dey dedi. Bir oda siz nema buldu oza? O yıldan beri intizar bölgen biz o koşunlar kütüb alışsa. Baroşa paroyun oyanı ge. Oye, gözünüzü açayım. Açmayayım ben. Menge karamaysız mı? Bo'pti. Unda ketganim bo'lsin. Dev, to'xta. Qayoqqa ketyapsan? Nega uni to'xtatmadinglar? Hazillashuvdim-ku. Men ham hazillashdim. O'g'lim. Film MP4 studiyasida HD formatga o'girildi. Ketganingda yosh bola eding. Katta advokat bo'lib qaytding. Lekin shumliging qomatdi. Dadam qanilar? Ertalab idoraga ketganda favqulodda muhim ishlari. Tushunaman. Jo'narov shikoyat eshitishim yetmaganda endi parani yoqtirib qoptilar. Bugun kalyan chekayotganingni ko'rishibdi. Kun bo'yi paro bilan sanqib yurasan. Bo'ldi, bir daqiqa ham qolmaysan bu yerda. Endi yo'qol ko'sindan. Ketayotganimda uyda yo'q edilar. Shuncha yil o'tib qaytib kelsam yana yo'qlar. Bilasanmi, Dev? Ingliz hukumati unga unvon bermoqchi. Yo'g'i. Ha. Seni ko'rib xursand bo'lib ketadi. Nahotki. Albatta quvonadilar. Faqat xonalarida o'tirib, biznikida o'g'il shuncha yil o'tib uyga qaytsa, otam quchoq ochib kutib olgan bo'lardi. Shunaqa kutib olishadi, kelin qo'shni. Berdi. Bugina o'rgilsin. Bujon. Chetdan yaxshi soat olib keldim, olib keldingmi? Yo'q. Lekin men xushvaqtlik keltirdim. Qaray qo'sanchi. Ismala qol. Ko'rmayapti. Ishlatsharkanmi? Hada, ba'zan qog'oz ham kerak emas. Men qo'l olib ko'rishganim ham yo'q. Nima qilyapsan? Hech nima. Devdasga qarayotgandim. Xo'sh, nima deysan? Baringi. Ayta qo'y. O'tda ketganmi jig'o? Seni ko'rganidan nima dedi? Unga yuzimni ko'rsatmadim. Nahotki. Xudo haqqi. Bechora qiynalib ketgandir. Menga nima? Unaqa azobga qo'ymaginda. Bo'lmasa xuddi bolalikdagidek eshikdan mo'ralab, xolajon, paro uydaman deb yalinadi. Abdijala oy chiqqandagini ko'radi.
Ariyet bitirip... Bana bulmasa. Ben yuttum. Huda, ne makul götürüp siz? Salması yutardım. Daim şunaka değilsiz. Bu sefer yutkısı ki yeni sefer yutadı, ne maktı? Hiç hem de. Bugün Suhan kara günü. Bugün beni hiç kim yutolmaydı. Hatta bana paroyam yutolmaydı. Garo oynayınız mı tağa? Garo oynamayın tağa. Bu masa. Hamma narsa izişil valladı. Ha, paro ne mi ak geldi? Sen deyiş. Devdas için ayın bir vardılar. Devdas kanı? Kızık eken sen o. Kayırda bulardı. Londonlu canap uz hanelerde oturup Londonlu tam aşakıl yekendirler. Ha? Sadece komine bedenim. Kurdiyiz mi ayıcan? Kurlu kayız. Siz bilen soruşmazdan doğru devdasını yöneye çıkıp gitti. Kurdum. Keyingi paytda suv metro testi sen deyip yuboradigan bo'lib qoldi. Nechuk osmondagi oy yerga tushibdilar? Seni esda og'dirish uchun. Nima qilyapsan? To'g'rimi yo'qmi tekshiryapman. Xo'sh. Yanglishishim mumkin emas. Nahotki. Chunki seni yaxshi bilaman. Ha, to'g'ri. Bu nima? Patnis. Patnisligini bilaman. Ustida nima? Bahona. Men uchun sandej, ha? Ochib qara. Bu mushku. Bu bahona dedim-u, tentak. Voy, bu jahlini. Jahling burning uchida turadi-ya. Sira ham o'zgarmabsan. O'zing ham shundayligingcha qolgansan. Qandayligimcha? Omiligingcha. Ha. Endi hammamiz sen uchun shunaqamiz. Axir sen Londonda tahsil olib kelding-ku. London kattagina shahar bo'lsa kerak-a? Ha, London butunlay boshqacha. U yerda hamma narsa katta. Odamlar ham, suhbatlar ham, ko'cha-yu binolar, malika saroyi. Hatto qushlar ham, hammasi. Qayoqqa qarama, g'uj-g'uj odam. Bilasanmi, Parvo? Odamlar Londonda hayotlaridan juda ham mamnun. Senchi? Men ham. Nega so'rayapsan? Menchi shunchaki. Aytchi, deb. Qishlog'imizni hech esladingmi? Yo'q. Haligi Ahyon, Ahyonda, yotoqxonada ovqatlanayotib, onam yopgan nonni eslardim. Kimdir birovni urushsa, otamni eslardim. Shu xolos. Ha. Kechqurun sayrga chiqqanimda qarindasini, aravasini, uyqusiz tunlarda esa buvimni, faqat shularnigina eslardim. Dev. Nima? Menichi. Sirayam. Ha, bir marta eslagan bo'lsam, eslagandirman. Lekin nimaga? Qachon? Nahotki eslamagan bo'lsang. Odam o'zi uchun qadrli narsani eslaydi. Kechirasan u, sen men uchun. Shunaqa degin. Demak, sen qadrlisan. Ha. Shuning uchun ham yozgan maktublaringni kuniga 5 martadan o'qirdim. Bir yilda qancha o'qigan bo'laman? Agar 10 yildachi? Agar ko'paytirsak 18250 marta. Qadrli bo'lganing uchunmi 10 yil avval seni isming bilan sham yoqqandim. Shu damgacha uni so'nishiga yo'l bermadim. Necha soat yongan bo'ladi? Agar hisoblab ko'rsak, 87600 soat. Qadrli bo'lganing uchun ham har lahzada seni eslardim. Bir kunda necha lahza bor, bilasanmi? Hozir aytaman. Hozir. Hisobga yo'q ekansan. Parola. Har qalay seni eslagan ekanman. Qachon? Qor nafas olganimda.
İnsan unutganlarını gene eslashga urinadi. Tentakkinam. Men eslagan lahzalaringni sanab o'tirib sana. Axir bu lahzalarni men ham boshimdan o'tkazdim. Sham yoqqan sen u. Yongan men bo'ldim. Nimaga? Ha? Paro! Hoy Paro, qayoqda qolding? Sakson 7600 soat. Uch-to'rt kundan beri bir narsa haqida o'ylab yuribman. İstəsəyiz, aytishim mumkin. Aytmasang ham bilaman. Paro bilan Devdas haqida. Voy tovba dadasi. Qayoqdan bildingiz? Kumud aytdi. Paro bilan Devdas yangi qiliq chiqarishibdi. Soatlar bir-birlarini binoklda kuzatisharmish. Paroni uyga kelishi uchun sandejni bahona qilarkan. Bu menga yoqmayapti. Sumitraku kunduzi ham tushida Paro bilan Devdasni to'yini ko'radi. Kunduzgi tushlar 10gidan kemaydi. Nilkant Artski uylanib, o'zini yerga urdi. Agar bu zot paslar bilan qarindosh tutunsak, odamlarga mazaq bo'lamiz-ku. Shunday ayting. Lekin Sumitrani bilasiz-u, og'ziga kelganini valdiraveradi. Bir kun kelib bu haqda og'iz ochsa, nima deb javob beramiz? Albatta rad etishadi. Nafasingizni shamol uchirsin. Nega rad etisharkan? Chunki ular katta yer egasi. Bizni esa tomimizdan chakka o'tadi. Qayeridan? Sumitra. Hattoki pochtadagi manzilimiz ham o'zgargan. Rostdanmi? Rost. Nilkan Chakraborti. Eski hovli joy. Ko'ringi. Xudoga shukr qizimizni kam joyi yo'q. O'qishni yozishni biladi. Qusinda tengi yo'q. U haqda og'iz ochsak bormi? Kelin qilaman deganlarning son sanog'i topilmaydi. Shunaqa degan? Ha? Bekorga tashvishlanyapsiz dadasi. Kuni kelib aynan shulardan taklif tushadi. Mana ko'rasiz. Ishonmasangiz ishonmang. Men borib tinchgina uxlayman. Voy o'lay. Dadasi? Rostdan ham hammasi eskib qoptiki u. Voy belim. Voy xudoyim, ko'pligini. Hammasi mengami? O'g'il tug'ib berasan u, biz qarab turamizmi? Buvim xazinalarni ochdilar. Foydalaning, kenaya. Albatta. Mana bu bilaguzuk juda chiroyli ekan. Shuni taqaman bo'jon. Yo, kelin posha, bu senga emas. Menga emas, unda kimga? Bu Devdasimni xotiniga. Bu yoqqa cho'zing. Yaxshi. Hammasini o'shaningizga bering. Menga hech narsa kerak emas. Kumut. Men turib hali tushmagan kelinni o'ylayapsizlar. Qarang, kinaya. Mana bu bilaguzuk ham qo'lingizga juda ham yarashsa kerak. Buna qani qaynajon, bizni xizmatkorlar taqib yurishadi. Juda yaxshi. Xizmatkorlar deb taqib yuravering bo'lmasa. Ha, hali xizmatkor ham bo'ldimmi sizga? Bu nima deyolmayman, darro og'zimga uradilar. Kinaya. Pashadan fil yasamay. Hazillashdim-ku. Siz yo'q desangiz uylanmayman. Menga bunaqa hazillaringizni qilmang. Biram qo'pol hazil qilasan ey. Siz ham onajon. Xo'p deya qolsangiz nima qilardi? Filini bilasiz-u. Buni ustiga homilador bo'lsa, endi ovutib o'tirishim kerak. Limon, asalga, botirganing bilan nordoni qoladi. Xo'sh, bilagizik yoqdimi? O'zizga o'xshagan chiroyli ekan. Kimga taqasan? Ko'rmoqchimisiz? Mayn. Nimaga? Qarang. Kimni ko'rsangiz, o'shanga taqib qo'yaman. To'xta, to'xta. Hay, yaramas. Bu Sumitra-ku. Nima aqldan ozdingmi? Ha, lekin siz o'ylagancha emas. Yuqoriga qarang, buva.
Bu Parvati. Yoktu mu? Ne maktı? Onu her günü kuraman. Bugün ise onge gelini sıfatı da karayın. Hay yaramaz kız. Yanan mı buldu? Uyan bir nokulda kara yaptı. Kaçtı, yaşırın valdı. Sizini korup yölgendi. Endi tushunarli. Binokl orqali gaplashirkan sizlarda, a? Bujon, qarang-chi, paro nima qilyapti? Ko'rinyaptimi? Ya tavba, ko'z ostida meni kuzatyapti. Shayton qiz. Ana, yana qochib ketdi. Qarang, sen ham o'sha yerda yuribsan-ku, deb. Tentek vay. Başladan fil yasaj kanaka bolışını. Bana indi koresan. Aycan. Aycan. Bugün kuzat yatkanında kolge çüştün. Uzun yem karayat udi. Kılgan cinayetin üçün cazola gani geldim. Bu senga. Bu nima? Sovg'a? Olib kelganingdan keyin taqib qo'ydi. Buncha bilaguziging ko'p. Ajab bo'pti. Buni qo'ya tur, aytchi dev. London qayoqda? G'arbda. Quyosh qayoqqa botadi? Qayoqqa botardi, g'arbda. Rostdan Londonda 5 soat kechikib tong otadimi? Ha, rost. Shuning uchun ham senga yetib borish qiyin ekan. Ha, bu... Xorijli chalasa vadi, qo'limdagisini yechishni bilmasang, olib kelganingni qanday taqasan?
Mana ko'rdingizmi oyijon? Mana endi gaplarimga ishongandirsiz. Shu paytgacha suv metro sandesh yuboryotdi. Bugun sen taklifnoma yubor. Meni chaqirtirganimni ayt. Paroni bu yetib qopti. Ah. Nima qilyapsan? Nima? Oye, nima bo'ldi? Tinchlikmi, dada? Onaning aqldan ozdi shekilli. Ha, xursandchilikdan aqldan ozdim. Nimaga desangiz, ko'zimni yumdim degunimcha ko'rayotgan tushimni endi ko'rmaydigan bo'ldim. Nechuk? Chunki tushim o'ngidan keldi. Nima deyapsiz? Qanaqa tush? Hozir aytaman. Suyunchi ber. Kashalya taklifnoma yubordi. Ha, kumut kelinlari homilador bo'pti. Faqat buni uchun chaqirgan emas. Kashalya xolang men bilan gaplashmoqchimish. Paroni bo'yi yetib qoldi. To'y haqida maslahatlashish kerak edi, varibdi. Oyi. Ha, qizim. Sochingda sindur. Ko'zlaring to'la orzu, yuzingda parda. O'sha uyga ohista kirib borganingda, oyog'ingdagi qo'ng'iroqchalar jaringidan uyimiz baxtga to'ladi. Baxtga to'ladi. Hoy, dadasi, ko'rinishim qalay? Paro qani? Sen bilan bormaydimi? Shu kunni orziqib kutgandi. Yasan-tusan qilib tayyor bo'lganida, boyaqish uyalib daryo tomonga qochib ketdi. Nimaga? Tentak qiz. Birdan meni to'ydan gap ochvaradi, deb qo'rqayotgan bo'lsa kerak. Menga qara, birinchi bo'lib gap ochmagin, ha? Pandit 7-gacha vaqt bergan. Soat 7-gacha indashmasa o'zim gapiraman. Tashvishlanmang. Ular rad etishmaydi. Fotiha bering. Ammo shu yerda yo'q. Nimaga suv metri kelmayapti? Paro bilan Devdasni to'yini xayol qilib o'tirgandir-da. Men senga aytsam, Paroga munosib Fyodov qo'ydim. Kim ekan? Qo'shni qishloqdan Chatapadey babu. Voy, rostdanmi? Kashalya, Kashalya, tabriklayman, opajon, o'g'il nevara muborak bo'lsin. Mitra, tabriklashga hali erta, avval tug'ilsin, keyin tabriklaysin. Bir necha oy hashpash deguncha o'tadi ketadi. Keyin qarabsizki, butun uyni inga, inga bosib ketadi. O'shanda sizni opajon debmas, buvijon deb chaqiraman. Sen ham qizingni tezroq yerga ber, keyin men ham seni bu deb chaqiraman. Shu haqda gaplashgani kelgandim, opajon. Meni ham ikki og'iz gapim bor. Eshitishimcha sizlarni urug'ingizda qiz uchun pul olinar ekan. Yo'q, bu eski urf-odat qolib ketgan. Biz paroni shundayligicha kuyovga topshirmoqchimiz. Paroni kuyovga biz uzatamiz. To'y xarajatlari ham bo'ynimizda. Axir paro bizni ham qizimiz. Yo'q, yo'q, opajon. Uni kuyovga o'zimiz topshiramiz. Xarajatlarga kelsak, bo'lib ola qolaylikmikin? Bo'pti, kelishdik Sumitra. Rostdanmi, opajon? Ha, rost. Suyunchisiga esa xolajon. Tantaniga kelgan mehmonlarni xursand qilasiz. Shunday qo'shiq aytib raqsish beringki, hamma lol qolsin. Yo'q, yo'q. Axir jatrilar qo'shiq aytib raqs tushishgan tomosha ko'rsatishgan. To'g'ri kuya, lekin bunga ancha bo'yanda. Yo'q, yo'q, xolajon. Bahona qidirmay qo'ya qoling. Baribir qo'shiq aytib raqsish berasiz. Yo'q, yo'q. Nega uyalasan? O'zingni bugun qizingni to'yida o'ynayotgandek faraz qil. Unda mayli. Shunday bayram bo'lsinki, shunday bayram bo'lsinki, shunday qo'shiq aytayki.
की जवानी पे चांदनी का पहरा था। Nikoh haqida kelishuv belgisi. O'g'lingiz Devdas bilan qizim Paruna to'ylari. Ising joyidami Sumitra? Sen bilan qizingni bu yerga mehmonlarga tomosha ko'rsatish, ularni ko'nglini olsin deb chaqirgandik. Lekin sen haddingdan oshib ketding. Kumut, to'g'ri aytgan ekansan. Sumitra xolang paytini poylab keladi. Paytdan foydalanishni ku juda ham o'rniga qo'yadi. Qizi yoshligida bog'imizdan guava o'g'irlardi.
Endi o'g'limizga ko'z tikdi-da. Yo'q, yo'q, opajon. Unday emas. Devdas bilan Paru bolalikdan do'st. Ular bir-birini sevishadi. Bir-birlarisiz yashasha olmaydi. Oilangiz katta bo'lgani uchun sezmagan bo'lishingiz mumkin, lekin men istiroblarini ko'rib turibman. Yo'q demang, opajon. Keyin biz bilan bordi keldi qilmasangiz ham roziman. Mayli. Ifloslangan quduqdan ko'zaga suv olgandan nima naf? Sen ham bizga o'xshagan insonsan, lekin tomiringda dayda artistlarni qoni oqmoqda. Biz yer egalari baliq yeymiz u qiltanog'ini tomoqqa tiqilishiga yo'l qo'ymaymiz. Sen qo'shnimizsan, bos ustiga past tabaqadansan. Mayli, past tabaqadanligingni qo'ya turaylik, mayli. Lekin kimligingni unutma. Bu yerga soxta tangalaringni aralashtira olmaysan, Sumitra. Bo'ldi, bo'ldi, oyijon, asabiylashmang. Devdasni bir amallab yo'lga solvalarmiz u. Lekin Parvatiga kelsak, qaydam. Ko'masa mayli. Qaynimni yoniga yuborib turing. Bu bilan uni shaniga putur yetmaydi, xolajon. Bu yer egalari xonadonini kelini bo'latirib shunchalar beodobmisan? Kattalarni gapiga aralashma. Sumitra, yetar bas. Juda quyushqondan chiqib ketding. Shu damgacha men seni opam deb bilardim. Endi men uchun faqat qashaliyasan. Qashaliya. Bir paytlar sen ham qo'shiq aytgansan. Qizim Paro tug'ilganida. Esingizdami bu ujon? O'shanda bolamni bag'riga bosib, bu meni ham qizim Sumitra degandi. Men ahmoq suyunib o'tirib mana. Shunday katta qo'rg'onni bekasi, katta yer egasini xotinini yuragi shu qadar kichik ekanki, hatto bog'idagi o'g'irlangan mevagacha hisob kitob qilarkan. Qani aytchi? Ayt, nechta guavangni o'g'irlagan ekan qizim? Guavasini o'g'irlaganimish. Kashaliya, qizim seni bog'ingda guava o'g'irlagan bo'lsa, undan ko'proq marta o'g'lingga o'z qo'lim bilan ovqat yedirganman. Guava o'g'irlaganmish, past tabaqamish. Ha, gaping to'g'ri. Meni qavmim qizlarini sotadi, lekin sen ham savdolashasan. Biz pul evaziga qizimizni beramiz. Sen esa qiz bilan birga qalin ham talab qilasan. Soxta tangani jarangidan ajratsa bo'ladi. Lekin sen buni eshitmaysan, Kashali. Chunki o'z o'g'lingni yurak deb sinishini eshitmading. Chunki sen so'qirsan. 2 yoshni jo'shqin muhabbatini ko'rmading. O'g'lingni xarob bo'lganini bilganingda esa butunlay go'ng bo'lasan. Sen rad etgan qizimni Lakshmi ilohi haqqi qasam ichamanki, 7 kun ichida sendan ko'ra oliy tabaqali kuyovga turmushga bermasam, 8-chi kuni to'g'ri janazamga kelaver. Men xonadoningga pahlavondek o'g'il kelishini tilab keluvdim. Lekin endi uyingni oy nuri yoritsin deyman. Kelining qiz ko'rsin. Eshitdingmi? Oying senga badavlat bir oiladan kuyov topib qo'yibdilar. Kuyovni ismini bilasanmi? Devdas. Shuncha gap so'zga qaramasdan Devdas senga uylanar ekanmi? So'rab ko'raychi. Esini yedingmi? Nimani so'raysan? Xolamni qanday kamsitishdi axir? Onamni kamsitgan Devdas emas-ku. Nima? Devdasni yoniga menga uylan deb borasanmi? Uyalmaysanmi? Qalbirishtalarimiz allaqachon bog'lanib bo'lgan u. Nega uyalaman? Boshqa erni men tasavvur qila olmayman. Yechim.
Nima bo'ldi? Bemahalda nima qilib yuribsan? Qo'rqmadingmi? Yo'q. Bugun hech nimadan qo'rqmayman. Sharmanda bo'lishdanmi? Ha. Seni yoningda ekanman. Sharmanda bo'lishdan ham qo'rqmayman. Bu yerga nega kelding? Daryo nega dengizga oshiqadi? Nega kunga boqar, quyoshga intiladi? Mana Paroyam o'zligini, oilasi shanini unutib, tunligiga qaramay, nega mahbubi poyi yonidan panoh istab keldi? Barcha savollarning javobi bitta. Javob bitta Paro, lekin savollar ko'pda. Toki birga ekanmiz, savolga o'rin yo'q. Birga bo'lishimizni xohlashmayapti. Sen nimani xohlaysan? Baxtli bo'lishingni. Paro, otam bizni munosabatlarimizni tushunmaydi. Uni ko'ndiramiz. Agar u nasib bo'lmasa-chi? Sevishganlar bu haqda o'ylamaydilar. Olov bor joyda tutun ko'tariladi, Paro. Men oilalarimiz o'rtasi ko'tarilgan alanga tutunida yo'qolib ketishimizni istamayman. Ishtiyapsanmi? Nima bo'lganda ham yo'qoladigan menman. Sen bilan ham, sensiz ham. Yur, seni kuzatib qo'yaman. Kuzatib qo'yasam? Sharmandalikdan qo'rqmaysanmi? Hatto itni ham haydasang ketadi. Kunduzi kelish olmay, tun qorong'isidan foydalanmoqchi bo'ldingmi? Nega ona bola ishratxona ocha qolmaysizlar? Hattoki o'ta ketgan johil ham bunday maslahat bermaydi. Paro. Behdasni deb, shamdek yonib ado bo'layotganingni ko'rib turibman. Unga bo'lgan muhabbatingni juda qadrlayman. Agar Behdasni yoniga borish uchun ruxsat so'raganingda, seni bir kechalik fohisha bo'lishingga rozi bo'lardim. Oyi, men faqat so'raganim. Qanday javob olding? Gapir. Sen yolg'iz borganing yo'q. Ko'ksingda oilamiz shanini birga olib ketganding. O'zing qaytibsan u, uni tashlab kelibsan-da. Qo'ying, dada. Qashidan fil yasash nima kerak bor? Aytgancha, mana buni nima qilay? Dev olib borib beradi. Biz ular bilan quda bo'lmaymiz. Obormayman. Gap qaytarma. Kim bilan gaplashayotganingni unutdingmi? Qo'shnisini qizini ishratxonaga yubormoqchi bo'lgan johil yer egasi bilan. Yaxshi oilani qizi kecha soat 2 da qo'shni yigitni xonasidan chiqib kelmaydi. Shunday qilishga uni siz majbur etdingiz. Bo'ldi. Ortiq gaplaringni eshitishga toqatim yo'q. Gapirmaganim bo'lsin. Juda soz. Qaror qabul qilindi. Qarshiman. Jamiyatdagi mavqeyimiz ularnikidan ancha yuqori ekanini tan olging kelmayapti. E'tiroz bildiraman. Qadr yegan narsani siz ham yeysiz. Bizning shonimiz, mavqeyimiz shu qadar yuqoriki, hatto bu haqda ingliz hukumati ham xabardor. E'tiroz bildiraman. Siz ham shu zaminda yurasiz. Osmonda uchayotgan qush bilan suvda suzib yurgan baliq o'rtasida hech qanday o'xshashlik bo'lishi mumkin emas. Hammamizni Xudo yaratgan. Hammamiz ham birdek uning bandasimiz. Qanday jur'at etding? E'tiroz bildiraman dedim-ku. Ruxsat.
To'xta, Dev. Dev, shoshma. Hammasi yaxshi bo'ladi. Dadam bilan o'zim gaplashaman. Faqat uydan ketma. Ilojim yo'q, aka. O'jarlik qilma. Arzimagan narsani, Dev. Otam uchun arzimagandir, ammo men uchun. To'xta, Dev, shoshma. Quloq sol. Bunday hayotni keragi yo'q. To'xta, Dev. To'xta, sen-chi. Kumut, uni to'xtat. Menga qara, Dev. To'xta. To'xta, Dev. Hech qayerga ketmaysan. Bekam xo'jayi bilan gaplashyaptilar. Hammasi yaxshi bo'ladi. To'fonni tugagani yaxshi. Bo'lmasa pushaymon yeysizlar. Dev, iltimos. Bekam. Dev ketyapti, Faru. Ikkoving uchun ham sinov payti keldi. Qani nimani afzal ko'rarkin? Muhabbatinimi, oilasinimi? Hozir ma'lum bo'ladi. Seni olib ketarmikin? Agar olib ketmasa, bugundan boshlab men nimani xohlasam shu bo'ladi. Menga qara, Dev. Yolvoraman, to'xta. Hech qayerga ketmaysan. Yo'q, ketmaysan. Qarindosh, to'xtat uni. Dev, ketma, iltimos. Dev. Faro. Men nima qilishimni bilmay qoldim. Go'yo tarozi pallasida turgandayman. Men seni baxtli qilishni istayman. Lekin bu bilan odamni qahrini keltiryapman. Sen ham ularni doibot qilishlarini xohlamaysan, Kri. Daryo nega dengizga oshiqadi? Nega kunga boqar, quyoshga intiladi? Bu savollarga javob axtargandan ko'ra, ularni yo'q qilganimiz afzal emasmi? O'rtamizda esa hech qanday muhabbat yo'q edi deb bil. Nima bo'lib o'tgan bo'lsa shunchaki bolalik edi. Bugundan boshlab sen men uchun qo'shnining qizi, men esa sen uchun do'sting devman. Hoy, Paro, tezroq kiyinib tush. Kiyoni qarindoshlari keldi. Kyun bujha diya? Kyun? Dev? Do'stim, uxlamadingmi? Nima, begona siradingmi? Axir boshdayoq aytgandim-ku. Bo'lgani yo'q. Shunchaki uxlolmadim. Unda mana. Uyqudor. Ma hech masigini bilasiz-u. Nima bo'lgan o'zi? Ze zavqlanib yashash o'rniga ze zabun ahvolda o'tiribsan. Shunday ze zalilsanki, zil ketyapsan ichingdan. Parvo qilmang. Ota-onang bilan urushib qoldingmi? Yo'q. Jarohatlangan qalb uchun jazo olyapsanmi? Voy to'd. Voy to'd. Qayg'i qalb bor, qayg'u alam bor. Ikkovi ajralmas. Hamisha. Sizni hech qanaqa dardingiz yo'qmi? Davlatimdan bo'lak, meni hech kimim yo'q. Shuning uchun qo'shiqni bolamdek ardoqlayman. Qasidani qizimdek, romanni o'g'limdek erkalayman. Re, roman. Biram quloqsizki, do'stim. Qaydan qalb bor, qayg'u alam bor. Qanoat bor, qismat bor, qadriyatlarni hurmatlash, qodir xudoga tavallo qilish bor. Yana qayga quvonch bor, qadrdon do'st bor. Qo'y do'stim, qadr o'zingni qiynaverma. İstasang, uzoq-uzoqlarga ketamiz. Bu yerda siqilib ketdim. Chunibabu, qayerga ketamiz? Qayoqqa desang, har kuni boradigan joyingizga. Unda o'sha yerga boramiz.
yaxşı mı sizler? Sizler ge yangi mehman ab geldim. Kanı, kim eken o? O beni dostum. London'da birge okuyanmaz. Kelevering Dev Babu. Kanı, bizi davrage marhamat. Keling. Marhamat. Ko'zguning meni ko'rgisi kelmadi. Sizga zarar yetdi. Har qanday g'am anduh kelajak baxtdan nishona. Har bir zarar esa daromaddan dalolat. Afarin, Chandramukhi, afarin. Bugun hatto so'zlaringiz ham rom qilyapti. Afarin. Surmadan tikib qo'yib qo'y, Chandramukhi. Yana mehmonimizga ko'z tegib qolmasin. Burnuma ta'sir qildi mi? Ha. Ha. O'zini bozorga solgan ayol hammaning e'tiborini jalb etishni istaydi-yu, yana ko'z tegmasin deb surmadan tikuv qo'yadi. Bir ko'rishda suyish shulmikan? Va hajrida kuyish shulmikan? Yurganidan beg'am betashvish. Yurak endi ishqqa qulmikan? Ko'rdingizmi, Dev Babu, aytgandim-u, Che Chandramukhi, naqchi, cho'lpon yulduz. Chega Chunni Babu ham bor. Chega Chandramukhi, cho'lpon bor desam, eshitdingizmi? U nima dedi? Chega nima deganini eshitdingizmi? Malti gudhai
آفرین آفرین قیاقا دوستم آخر ته تون این دیگه نباشلنده سیز ایسه ته ترگی دیب سیز بزن پاروگه اوشه خطنی یازب کت ده خطاگه یل قویدم چونی بابو من من اونو یانیگه قیت مخشی من قناقا پی پارو توخته آزم گه پیدن پن سالوالی Xayrlashmay ketish odobsizlik sanaladi. Erkaklar oldi daraxt tushishcha. Sen ayolsan, Chandramukhi. O'zligingni top. Ayol. Bu ona, singil, zavja, do'st. Aks holda esa u fohishaga aylanadi. Sen bir oilani gullatishing mumkin, Chandramukhi. Bu sizler bilan o'tkazgan vaqtim uchun. Leylo, olaver. Hey, to'xta do'stim. Qara, tega to'xta desam, u te tark etdi bizni. Nimani o'ylab qolding? Ko'zlari juda tashvishli. Uni bezovta ko'zlari seni tinchingni o'g'irlamadimikan? Men ham insonman-ku. Nima sevishga haqqim yo'q, cho'ni babu. Shubhasiz bor. Yuvga yurak bor joyda, yuvga yupanch ham bo'ladi. Unda bir iltifot eting. Marhamat. O'tinchim, uni yana bir bor boshlab kelsangiz. Va'da bera olmayman. Lekin harakat qilaman. Faqat sen uchun. Qaraman urma. Parvoyimiz bamisoli osmondagi oya. Devdas bo'lganida edi. Nimani yo'qotganini ko'rardi. Qizimni peshonasi yer qaragan ekan. Shunaqangi katta to'y keldiki Manikpurdan. Qayoqdan ko'ra qoldingiz? Bizda to'y kelganda onalarni ko'rish mumkin emas. Ha, bilaman. Onalarni ko'zi tegadi deyishadi. Bilasanmi, Manurma? Bugundan boshlab hech kim qizimni Paru deb chaqirmaydi. Faqat Parvati deyishadi. Olajon. Paru uydami? Nikohga oz qoldi. Uzoq qolib ketma. Yur, Manurma. Men keldim, Paro. Nega? Bir umr yoningda bo'lish uchun keldim. To'yim kunini poylab kelsan-da. Yo'q. Yo'q, Paro. Hali ham kech emas. Qanday bo'lmasin, ota-onamni ko'ndiraman. Men ularga. Seni ota-onang bor-u, meniki yo'qmi? Seni oilangni obro'si bor-u, bizniki yo'qmi? Seni ota-onang mulk egalari-yu, menikilar hech kim emasmi? Pastda bir qadam bo'lib, qizlarimizni sotsak ham, biz hech kimni aldamaymiz. Men seni aldaganim yo'q, Paro. Unda nega tashlab ketding? Yozgan xatingchi? Seni deving, o'ylamay ish qo'yishini bilasan-ku. Men tentaklik qildim. Tentaklik. Tentaklik. Bu qanaqa tentaklik bo'ldi? Xohlasang kelib qo'limga bilaguzuk taqasan, xohlasang xat yozib orani uzasan. Mana endi parosiz. Yasholmasliging. Paro, kuyovlar kelishyapti. Men borishim kerak. Bu nikohni tan olmayman. Men tan olganim kifoya. Hali shunaqami? Unda hammaga aytib beraman seni. Kechasi ikkida sen bilan uchrashish uchun xonangga kirganimnimi? Sharmanda qilmoqchimisan? Seni sharmanda qilish? Mena? Qanday tiling bordi? Shunday deyishga, Paro, yana bir bor shunday desang? Urasanmi? Shu kungacha menga hukmingni o'tkazib kelding. Men haqqimni talab qilganda esa ters o'girilding. Bo'ldi, bo'ldi, bas, yetar, takabburlik qilma. Paro. Nega qilmas ekanman? Seni nimang bor, Dev? Faqat chiroy bilan davlating-mi? Meni esa g'ururim, chiroyim, bugundan esa davlatim ham bor. Bugundan e'tiboran biz tengmiz. Sen yer egasi bo'lsang, men takurayman. Eshitdingmi? Takurayman.
Bunca kibar. Hatta oyda ham yok. Qayoqdan ham bo'lsin. Axir uni dog'i bor. Dev. Nima qilib qo'yding? Oydagi kabi endi seni yuzingda ham dog' bor. Bu senga muhabbatimizni eslatib turadi. सावन के झूले
Aç oğlum, ne makli etsen, dev eşikini aç. Başı da yok etkendim, 2 yaşta acıratmayladım. Hiç kim konuşamadı. Bu yerde ne mavoli yaptı? Deden sağ karayın oğlizi. Hiç bu mısın sen, tohtat onu. Gereği yok, onu uz halge koyuyla. Ola uz uzdan uçadı. Ah, bana neyse. Kaşalya. Vaqt hamma bilan o'yin qiladi. Qizimni oyog'i tagiga kumush tangalar sochildi. Seni o'g'ling esa onasiga oddiy dafn gulxanini yoqyapti. Har bir tomosha 2 pardali. Birinchi pardada men qizim bilan raqs tushgan bo'lsam, ikkinchi pardada endi sen o'g'ling bilan raqs tushasan. Bunca xomushsan kelin paşa. Nega bo'lardi? Kuyov bilan bo'lagayotganidan-da. Hech qisi yo'q. Birinchi tun ortda qoldi. Bugun kelin kuyov birga yotishadi. Nega kelinimni ustidan kulyapsizlar? O'tiraver, Parvati. Bilasanmi, uyimizda hamma narsa muhayyo edi. Birgina maqtabon yetishmasdi. Sen uni o'rnini to'ldirding. Bugundan boshlab sen uyni bekassan. Mana bu bolalarni onasisan. O'g'limni birinchi xotinidan 3ta bola qolgan. Bu yigitcha o'g'ling Mahendir. Salom ayjon. Bu kenjamiz Kalika. Salom onajon. To'ng'ich qizimiz Yashomati negadir arazlab kelmadi. Uni ko'nglini olish endi seni vazifang. Sizlar esa Parvatini yaxshilab yasantiringlar. Axir bugun birinchi nikoh kechasi. Xo'pmi? Xonadonimiz bilan tanishib chiqdingizmi? Ha. Va'da beramanki, Parvati, bu uyda hamma sizni ko'nglingizga qaraydi. Bir narsadan tashqari. Bu yerda vaqt sekin o'tadi. Aksincha tez o'tar ekan. Tushunmadim. Masalan, kechagina xonadonning yangi kelinchagi edim. Bugun esa 3 farzandning onasiman. Shunday katta davrni men bir zumda bosib o'tdim. Sizga bir narsani aytib qo'yay. Men onamni xohishlarga ko'ra uylandim. Bolalarimga ona kerak edi. Xonadonimizga esa beka. Sizgacha. Bu Subhadra.
Meni birinchi zavjam. Shubhasiz bugundan boshlab siz shu xonadonning bekasi. Bolalarimni onasisiz. Lekin men Subatrani unuta olmayman. Bilaman, u endi yo'q. Shunday bo'lsa-da o'rtamizdagi masofa hamisha saqlanadi. Buni xohlang xato deb hisoblang, xohlang jinoyat deb. Meni kechiring, Parvati. Xayrli tong, do'stim. Senga hech tushunolmay qoldim. Bor dunyoni unutishim uchun menga may kerak. Sen esa mayni qo'lingga olmasang ham xushingni yo'qotibsan. Menga hech nima demay, bu begonalashding. Tushunaman, birdan S sevib qolish mumkin. P'ga esa barobar ekan. Bexushliging barcha sirlaringni oshkor qildi. Barchasini. Meni bu yerga kim olib keldi, Chuni babu? Bada beyman. Men afsus, meni ko'chadan bu yerga raqqosa olib ketdi-da. Voy. Noshkurni qarang, Chuni babu. Uni shuncha ardoqlasam ham menga hujum qilyapti. Yaxshi emas. Bu bechora odamgarchilik qilib ko'chada behush yotganingda bu yerga olib keldi. Sen 2 kun hushsiz yotding. Bu esa mijja qoqmay senga qarab paro Paro deganlarini eshitib o'tirdi. Tega tashakkur bildirish o'rniga tega ta'na qilyapsan. Qo'ysangchi. Bu mulkdorlarga xos narsa. Buni qarzimagan gaplarga xafa bo'lish kerak emas. Hech qachon ko'rishmaydigan bo'lib chiqib ketgan edi. Baxtim bor ekan yana uchrashdik. Mana doringiz. Men ichib oling. Menga dorini keragi yo'q. O'sha yerda qolganim yaxshi edi. Xo'p, mayli. Yana xushingizni yo'qotsangiz, sizni olgan joyimga olib borib qo'yaman. To'g'rimi, Chuni babu? Bu nima? Chuni babu seni 2 kun shu yerda qoldi deb aytdi. Qoynoqoy ishratxonangga odam kirmagan. Bu meni deb shu yerda o'tkazgan 2 kuningni haqqi. Olaver. Mana endi tushundim. Paru sizni bekorga tashlab ketmagan ekan. Siz nainki sevishga, hatto achinishga ham loyiq emassiz. Eshitdingizmi, Chuni babu? Raqqosa sevgi haqida gapirdi. Endi undan ehtiros, e'tiqod, muhabbat qanaqa bo'lishini o'rganamiz shekilli, ha? Ehtiros qalb alomati. E'tiqod yaratganga sajda qilish. Muhabbat hayotning maqsadi. Afsuski, Chuni babu, do'stingizda hech nima yo'q. Na qalb, na e'tiqod va na maqsad. Siz qo'lingizda ushlab turgan pullar esa Dev babu hamisha raqqosani oyog'i ostida yotadi. Shunchalik takabbur ekansiz, unda siz uchun sarflaganimni qaytarib bering. 2 kechani. Siz menga 2 kecha qarsiz, Dev babu. Toki yonimga bormas ekansiz, men raqs tushmayman. Ko'zlarim yo'lingizda nigoron. U sen bilan do'stlashgani kelganida. Re-rat etib, re-raqibiga aylanding. Mana endi unga iyga 2 kecha qarz bo'lding, do'stim. Mashallar tayyor. Opa boshdagi yopinchiqni oling. Shunda hamma narsa jonlanib ketadi. Hamma seni kutyapti, Chandramukhi. Yo'q, opa. Dev babu kelmaguncha men raqs tushmayman. Asl tillodan. Atayin siz uchun buyurtma berib tayyorlattirdi. Buloqi ham bor. Qo'ng'iroqchalarni oyog'ingizga o'zim taqmoqchiman. Buloqini siz taqing. Men esa yechib olaman. O'zingizga ortiqcha ishonavermang, Kale babu. Tantanani bezab turgan shamga qo'l tekkizsangiz, kuydirishi mumkin.
Agar yana shunaqa surbetlik qilsangiz, buloqini sizga taqib qo'yaman. Lekin uni men yechmayman. Mana shunaqa gaplaringizga oshiqmanda. Bunday go'zallik bozorda bitta emas. Lekin qalbingiz kutayotgan odamni na siz bilan, na qo'shiqlaringiz bilan ishi bor. U qandaydir paroni deb yonib kuyyapti. O'sha kuni ham shu ismni takrorlagancha bu yerga kirib keldi. Kutmang, u hech qachon kelmaydi. U keladi. Keladi, Kali babu. Mana ko'rasiz. Bu qalbim da'vati. Da'vatni garov bilan almashtira qolaylik. Agar mana shu sham yonib bo'lguncha kelmasa, qo'ng'iroqchalarni taqib faqat meni ko'nglimni olish uchun raqsga tushasiz. Roziman. Bordi u kelsa. Ketayotganingizda shu qo'ng'iroqchalar sizni oyog'ingizda bo'ladi. Roziman. कोई भी रिश्ता बना
Varda. Varda. Abi. Nega birdan bunchalik ko'p ichadigan bo'lib qoldingiz? Men bunga chida olmayman. Qaysi ahmoqchida shu uchun ichadi. Men shu yerda o'tirish uchun ichyapman. Toqat qilib senga qarab o'tirish uchun ichyapman. Behush bo'lib. Baroni unutmoqchiman. Lekin aynan u haqidagi xotiralar bunga yo'l bermayapti. Nega? Nega ertalabdan kechgacha ichsam ham uning xotiralari meni qiynaydi? Nega? Nega inson katta o'ylaydi? Nega shuncha xatoga yo'l qo'yadi? Nega? Nega kichkina bir xato uchun bunchalar og'ir jazo olyapman? Nega? Nega hayot so'qmoqlari ayri tushgan? Zulmat ko'chasidan boradi, boshqasi esa. Bunchalar, bunchalar takabbur bo'lmasam. Bunchalar takabbur bo'lmasam men ahmoq. Nilufar gulni qo'yib qog'oz gul atrofida parvona bo'layapman. Devva bu. Yıkıldım. Dev babu. Tekme menga. Senden nafratlanaman. Bunaqa ayollarni jinim suymaydi. Ket. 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 Bu yerga boshqa kelmayman. Yo'q. Aksincha. Baroni eslasam kelaman. O'zimni gunohkor his etsam kelaman. Axir yana qayoqqa ham borardim. O'zim. O'zimni shunday jazoga hukm etdim-ku axir. Nega o'zingiz bunchalar qiynaysiz? Chunki yuragimda har kuni shu hissiyot sudi yig'iladi. Sudya janoblari! Nega har kuni birgina shu muhabbat ishini muhokama qilinadi? Men e'tiroz bildiraman. Narayan Mukerji o'g'liga har kuni hukm o'qiladi. E'tiroz bildiraman. E'tiroz bildiraman. E'tiroz rad etiladi. Ayblanuvchi Devdas Mukerji. E'tiroz bildiraman. Rad etiladi. Aybdor o'limga hukm etiladi. Janob sudya. E'tirozim yo'q. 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 Baro. Endi uydagi ishlarni hammasini Parvati boshqaradi. Parvati kelin bo'lib tushdi-yu, ko'nglim halovat topdi. Uni timsolida xonadonimizga yo'qotilgan baxt qayta kirib keldi. Tanishinglar, bu kishi Yashomatini qaynonasi bo'ladi. Bu esa Parvati. Siz Xuan Chodrini xotini emas, qiziga o'xsharkansiz. Kimga o'xshashimdan qat'iy nazar, sizga qudaman. Tomilga ko'ra, qudalar quchoqlashib ko'rishadi. Lekin mendan ancha katta bo'lganingiz bois, shuni payqadimki, sizlar qizlardan ko'ra kelinlarni ko'proq bezantirar ekansizlar. Shundaymi, o'rgilay?
Kızlarımız hem düşken cöylerde, şunaka bizan tırışadı deyip ümit kılışadı. Ama hafsalaları pır buladı. Doğru mu oycan? Yaşamadı. Sen önceden beri kütüman. Adam uz uruğdan hem arazliydi mi? Umuma olgen de tingdoş bu seykere. Lekin hal kılış senge bağlı. Ona bulamız mı? Yok ki dugoneler. Ay! Bu ne oye? Bu mu? Onayından soğuğa. Yakşılıkta takıp yürü. Parvati? Kızın bilen geplaştırırsan mı? Men bilen bir pas oturmaysan mı? Çilimini açık tutununu yoktırmayım. Çilim bu zamindarlarının piyazı? Tutun bilen birge küçük getirdiğin imtiyazını mı kerege bu? Aferin kaynana. Sözleriniz tahsinge sazavar. Siz bilen koruş niyatı değildim. Bizni toyumuzda siz yok ediyiz. Sizniki deyse biz. Salamat mısınız? Oyağızının tavaf kılış menge yoktu. İstegim kandı. Eğer toyizde bu genimde, kulağızdan çözgülüp kumardan çıkardım. Hoş, menge kulağızdan çözüş cüde yoktu. Bu birinci uçuraşuğumuzunu burumur eslap kalaman. Meni siz üçün kimligimliyim. Dadası, hay dadası, karayın paro geldi. Paro, yaşımsan, ancadan beri. Ayı, zamindarlarınki de adam yığılıp da tinçliyim. Narayan mukerci can beriyip. Ondan umakıp durup mısın? Yüreğin ayı. Yüreğim yor birmi yaptı. Uzin oyla. Sen bilen onayını işratxonaga yubormoq chi bo'lgan odamni ko'rgan kelarmidi? Takabburligidan insan bazen hata qiladi. Lekin shuning uchun munosabatni buzmaydilar. Men borib kelaman. Sara qishloq qam qarindosh keldi. Faqat devdasi yo'q. Qayerda yurgan ekan sevimli o'g'illari? Oyijon. Ana. Umuman aloqasi bo'lmaganlar ham keldi. Qarang dadajon, sizni ko'rgani kim keldi? Devdas. Yo'q, paro keldi. Yo'q. Yo'q dadajon. Bolaligingizda devni topa olmasak, sendan so'rardik, paro. Dev qani deb. Hozir shundan ham mahrummiz. Nima qilaysiz, Mitra? Tuni bilan dev qani deb so'rab chiqdilar. To'fonimni qayerdan qidiraman? Dev babu? Nima bo'ldi? Dev babu? Dev babu? Unchayam bag'ridosh bo'lmasangiz, hatto qo'l ham tekiz olmayman. Shunday ekan, nega hayotimga kirib keldingiz? Yolg'izlikda baxtiyor yashardim. Nega meni tinchimni buzdingiz? Chandramutxi. Yo'talis qoldimmi? Ko'rdingizmi, odamlar biror narsa bilan chalg'isa, dardi darvoy isidan chiqadi. Men ham shunday qilyapman. Balki yetar. Shundoq ham ko'p ish vardingiz. Bundan ko'ra o'lib ketdi yaning. Yaxshiroq. Unday deya olmayman. Sizniki paroyingiz. U haqdagi xotiralaringiz bor. Men uchun esa faqat siz borsiz. Sehrli toshim, tegdim deguncha temirga aylanadigan. O'zingni narxini oshiryapsanmi? Yo'q, men emasman. Qarindoshchilik dunyosida raqqosa qancha turardi? Qolaversa, sizga teginishga ham izn bermaysiz.
Yana sevsem mi? Undan ko'ra nafas olasanmi deb so'rang. Nafas olasanmi, Chandramukhi? Nimaga ega bo'lasan? Meni na uyim, na yuragim bor. Inson biron narsa ilinjida sevmaydi. Men ko'p marta sevgini pesh qilganman, lekin birinchi marta sevib qoldim. Chandramukhi, to'la qadahga yana may quyilsa nima bo'ladi, bilasanmi? Yerga to'kiladi. Devdas misoli Paro nomi bilan to'lgan qadah. Yana solsang to'kiladi. Seni ham o'zi bilan tortib ketadi. Tortib ketadi. Lekin mayni to'kilganini ko'rgan odamlar qadahga tegib to'kildi deydilar. Unda kela qol. To'kilganim bo'lsin. Devdas, Devdas qani, chaqirib bering, uni ko'rishim kerak. U hozir siz bilan gaplasha olmaydi. Nega gaplasha olmas ekan? Darrov chaqirib bering. Uni olib ketgani keldi. Qarandas. Kichik xo'jam. Bu yerdaligimni senga kim aytdi? Chunki babu. Seni otang. Otam meni ko'rishni istamasdi-ku. Seni nega yuboradi? Keyin meni bu ahvolda ko'rib, dili siyoh bo'ladi. Kimsan? Narayan Mukherjini boshi yana ham egiladi. egiladi. Bor, bor, ket, qarindosh, ketaver. Menga qaradi. Otang bu dunyodan ko'z yumdi. Keldi. Juda yomon bo'pti. Shunaqa to'satdan-a? Nega endi birdan yaxshi odam edi. Bunaqalar yuz yilda bitta tug'iladi. Judayam yaxshi odam edi. Demak, yana bitta hozir yana bitta unvon obtilarda marhum degan marhum Narayan Mukherji u meni juda ham sevardi. Yomon bo'pti, juda yomon bo'pti. Marhum Narayan Mukherji bechora yaxshi odam edi. Menga qara. Devdas har kuni ichyapti. Ichmagan payti yo'q. Ertalab ham kechasi ham nuqul ichgani ichgan. Nega uni to'xtatmaysan? Biz bilan yashasa ekan, uyga zo'rba-zo'r keladi.
Kun boyu vakti Çitpur'daki işratxonada Chandrabutki bilan o'tkazadi. Yukarıdaki xona Devdas o'z uyidagi bo'lib qolgan. Devdas işratxonada fohisha bilan yashayaptimi? Yo tavba. Ha, buni ko'rmasdan ishonish qiyin. Chandrabutkini ko'rganmisan? Ha, Devdasni olib ketgani borganimda ko'rdim. Qanaqa ekan? Yolg'on, chiroyli bo'ladi deyishgani rost. Bu shaharning mashhur raqqosasi o'zining maskarashmalari bilan Devni boshqa aylantirib olgan. Devdasni bu yo'ldan qaytarish kerak, paro. Meni so'zim o'tmaydi, lekin sen gapirsang aytganingni qiladi. Iltimos qilaman, yo'q dema, paro. Siz ham bir nima deng. Buni faqat sen to'xtata olasan, ichkilikdan faqat sen qaytara olasan. Bo'ldi, tixrandas, tinchlan. U bilan gaplashasan, ha? Paro. Paro. Sharmanda bo'lishdan qo'rqmaysanmi? O'z vaqt badnam o'jati. O'shanda sharmanda bo'lganimizda hozir bizni hech kim eslamasdi. Tom xush baxtlimisan, Paro? U yer butunlay boshqacha. Katta xonadon, katta mas'uliyat. Kazo-kazo odamlar, salmoqli gaplar. Salmoqli gaplar. Endi sen katta odamsan, Paro. Haqiqiy takurayinlarga o'xshaysan. Kattakon sindur qo'yibsan. Ko'zlaring ham katta-katta. Katta-katta ko'zlaringda kattadan katta orzular. Kattakon xonadon. Katta mas'uliyat. Paro. Paro, Paro. Paro. Seni katta-katta ko'zlaringga tikilib o'tirishim mumkin. Lekin undagi katta-katta yoshlarni ko'rishga chida olmayman. Kelganing yaxshi bo'ldi. Senga beradigan bir ikkita narsa bor edi. Bu uyga kelish yana nasib etadimi, yo'qmi? Yur, Paro. Yur. Yur men bilan. Kelaver. Mana shunday tur. Qara. Mana. Mana buni qara. Seniki, Paro. Tanidingmi? Bolaligimizni. Eslagin. Sen. Nima bo'ldi, Paro? Oyog'imdagi taqinchog'im yo'q. Sen ko'rmadingmi? Yo'q, lekin uzrim. Yashirib qo'yuvdim. Buni bilardim. Nega yashirganimni ham kun bo'yi ketimdan qolmay deva deva deb yurding. Bu xumcha mana qara, muhabbatimizdan yodgorlik. Bu esa ayriliqdan. Sen hamma bilan aloqani uzib qishloqni tark etib ketgan eding. Men esa hanuzgacha bular bilan ipsiz bog'langanman. Sen haqingdagi xotiralar mana unda. Qana nima ekan? Kumushlanganlar. 3 rupiy. Shularga qarab seni eslayman. Meniki yo'q. Voy o'g'riye. O'g'risan. Buni shundayligi olmayman. Foizi bilan qaytarasan. Foizi bilan. Qancha foiz olasan? O'sha. 2 foiz. 2 foiz bo'ladi. Bir oyda 6. Bir yilda 72. 13 yilda. Qara. 13 yil o'tibdi ya. 9 rupiy 36 paysa bo'ladi. Hisobga usta bo'lib ketibsan. Vaqt o'rgatdi, Paro. Kel, boshqa narsalarni gaplashaylik. Menga qara. Bir savob ish qilsang-chi. Devdasga qalliq topgin. Manikpurda yaxshi qizlar ko'p emish. Shunday emasmi? Ha, shunaqa. Lekin senga chiroylisi kerakda. Yo'q, chiroylisi kerak emas. Senga o'xshagan bo'lsan. Spogina. Yo'q. Qaysarroq. Men bilan tez-tez janjallashadigan. Aytdim-ku, senga o'xshagan bo'lsin deb. Bunaqalar so'mmaydi. Ey xudoyim, mingtasi kerak emas. Senda qani bittasiga pas kelsam ham. Ichkilikni tashladim. Yo'q. Tashla. Yo'q. Harakat qil. Bu qo'lingdan keladi. Boshqa ichmayman deb va'da ber.
unuttum vada. O'zing meni unutishga va'da bera olasanmi? Boter, kech bo'lib qoldi, paro. Dev, ichini tashlayman deb so'z bermaguningcha ketmayman. Odam astoydil xohlasa hamma narsa qilishi mumkin. Qo'limdan tutib, men bilan qochib keta olasanmi? Nimalar deyapsan? Qo'limdan tutib, birga qochasanmi? Menga qara, bu yerda sen uchun qayg'uradigan hech kim yo'q. Iltimos qilaman, dev. Sevgan odam ikkilanmaydi. Men bilan ketasanmi? Yo'q, ha, yoki yo'q. Orzu qilardim. Ay, qo'limdan tutasanmi? Menga yeta olmadim. Menga javob ber. Menga loqal bir marta imkon ber. Uyumga olib ketib, seni parvarish qilay. Agar shu bilan ko'ngling taskin topsa, mayli. Va'da beramanki, o'limimdan oldin albatta ustozimga boraman. Qo'lingni boshimga qo'yib qasam ich. Toshbag'ar. Onang butun davlatimizni qo'sh qo'llab sarflab yotibdi. Bunaqada uyimizni atrofi o'g'riga to'lib ketadi. Gaplaring to'g'ri, Kumut. Lekin onamni qanday to'xtata olaman? Voy, meni quyon yuragini. Hechqisi yo'q. Men to'xtataman. Sen to'xtatasan? Qanday qilib? Seyfni kalitdi-yu. Oyim rosa qidiruvdilar. Ber obor. Men berkitib qo'ygandim. Kim so'rasa, kalit yo'qolgan deb ayt. Nima? Kalitlar yo'qolgan. Seyfdagi bor pullar ham yo'q. Kalitam, pullaram. Kech kalitam bu yerda. Nima qilyapsiz, qaynajon? Yana ichib o'tiribsizmi? Oilamiz shanini ham o'ylaysiz-a? Odamlar nima deydi? Oyimiz nima deydilar? O'zingizcha kalitni o'marganingizda, odamlar, oyim nima deydi deb o'yladingizmi? Ashtotlarimizdan qolgan mol davlat ichkilikka sovurilmaydi. Mana bunaqa o'g'irlanmaydi ham. Nima desangiz deyavering. Men kalitni hech kimga bermayman. Kalitni berasiz. Hoziroq. Mana shu xonada. Onamni qo'llariga berasiz. Meni qo'rqib ketadi deb o'ylamang. Men ham zamindor naslidanman. Uyimda bu yerdagilardan ko'proq narsalarni ko'rganman. Bu uydagi jinnilik necha? Dev! Nima qilyapsan, Dev? Bu mol-mulk ota-bobolarimizdan qolgan, shundaymi? Ha, shunday. Unga sizni qancha haqqingiz bo'lsa, meniki ham shuncha. Ha, nega shishadagini to'kyapsan? Menga tegishli mulkni yondirmoqchiman. Kerak bo'lsa, o'zingizga tegishli qismini saqlab qoling. Dev, xohlaganingni so'ra. Hammasini berishga tayyorman. Hozircha faqat kalit kerak. Uni olib bo'lsan. Kumut, kalitni ber. Urostan ham yoqib yuboradi. Xohlaganini qilsin. Men bunaqa po'pisalardan qo'rqmayman. Voyda, haqiqatan yoqvordi. Yoqvordi. Kumut, kalitni ber. Ber kalitni. U jinni bo'lganiga yarasha sesini yiq. Yo'q. Nima bo'ldi? Nimalar bo'lyapti? Oyijon, qarang.
Ayşecan, siz sevdi geldin Ayşe'den beri kıdriyat udiyiz. Onu kaynımın kolu da korup kaldım. Sonra sen bir meyman da dok kıldı. Ardın mal mülkünü bulup biriler. Bu masa oyunu yandıraman, kulunu kökke savuraman dedi. Men koyun onda yıkamayı deyip insaf geçer zaman konmadı. Bulup biriyim. Bu uydan ulaşın şu dev. Seni hiç kim hiç kaçan düşüngen emez. Şu ahvalge düşüngen biz sebepçimiz. Kol sen yeneyem abgar bulasan. Yakşısı uyunu terk et. Otam kışlığını terk et dedi. Ama paro onu terk et dedi. Paro içkilikini terk et dedi. Bugün ise onam uyunu terk et dedi. Güdükeler. Doyman bu dünyanı terk ettiydi. Bu uyda benim hiç kandayı hakkım yok aya. Benim hakkım sizde. Bunu benden hiç kim tartı olmaydı. Hatta siz ham. Ha. Tanıdım. Soruyotganingni bilasanmi kelin? Bu Durga ma'budasi sharafiga qilinadigan ibodat. Bu asrdan asrga o'tib keladigan marosim. Uni o'tkazmoqchi bo'lgan odam shaxsan borib suyuq oyoqni ostonasidan tuproq olib kelishi kerak bo'ladi. O'sha tuproq aralashmasidan Durga ilohasini haykali yaratiladi. Bilaman. Rostdan ham o'sha yerga bormoqchimisan? Odamlarni gap so'zlardan qo'rqmaysanmi? Onajon axir u yerda ham odamlar yashaydi-ku. O yerde hem şamal esadı. İflas yölkeleriye kuyaş nur saçadı. Bulut yamğırını kuyadı. Eğer mümkün bulmasa, nümege işe namaz. Parvati doğru et yaptı. Ondan kiyen, Subat reyem şunu haklı oldu. Onda mayla. Parvati nümadesi şu. Esin de bulsun. Bu fakat Durga ilahası için. Hatırcağım bulayım. Barıp Mahendra'ya git ey. Siz için kereyli narsalarını tayarlasın. Beyodas, işratxonada fohisha bilan yashaydimi? Yo tavba. Opajon, sizni bir ayol so'rayapti. Deba bu haqida so'radi. Qo'yni-qo'y paro bo'lsa kerak. Paro. Meni Parvati ekanimni qayerdan bildingiz? Deba bu aytganda. Agar ostonangga ayol kishi kirib kelsa, ishonaver, shubhasiz bu paro bo'ladi deganda. Nima qilyapsan? Men hech qachon o'rnini bosolmaydigan ayolni hoq poyini tavof qilyapman. Bu yerdagi qizlarni chiroyli deb eshitgandim. Lekin sen chiroyli bo'lish bilan birga makkora ham ekansan. Qani edi menda ham yurak borligini tushuntira olsam. Chandram Udhi. Adashmasam isming shunday-a? Meni yana Devdasi deb ham atashadi. Mashhur ekansan. Ha, shunaqa edim. Hozir esa yo'q. Nimaga? Aytaylik, Xudo insof berdi. Tarki dunyo qilib, zohidga aylandim. Ajabo. Raqqosa zohidga aylansa. Ha. Rostdan ham ajablanarli. Takurayn suyuq oyoqni uyiga kepti. Devqani. Men ham uni mushtoqlik bilan kutyapman. 6 oydan beri ko'zlarim yo'liga nigoron. Yolg'on gapiryapsan. Ishonmasangiz ko'rib ishonch hosil qiling.
Shunday qilaman. Devni qancha obodirmoqchisan? Yoshligi o'tib, pullari tugaguncha-mi? Keyin nima bo'ladi? Devdan keragicha olding. Men undan ham ko'proq beraman. Chunki devni qiynalayotganini ko'rishga hech ham toqat qila olmayman. Qiziq bo'ldi-yu. Paro tufayli telbalar chetentirab yurgan dev babuni xuddi o'sha paro kelib mendan sotib olmoqchi. Evaziga nima berasiz? Jamiyatda o'rin olib bera olasizmi? Dev babuni ko'zlarida menga nisbatan muhabbat uyg'ota olasizmi? Dev tufayli qalbimda uchqun olgan orzu umidlarimni ro'yobga chiqara olasizmi? Qani ayting. Yo'q. Buni qila olmaysiz. Men ham dev babuni sizga bera olmayman. Uni baribir olib ketaman. Bugun meni hech kim to'xtata olmaydi. Na sen, na muhting, na devni o'zi. Bir narsani unutma. Fohishani taqdiriga er bitilmagan. Fohishada taqdirni o'zi yo'q. Ovora bo'lmang. Uni ko'rmaysiz. Meni ko'zim bilan qarasangiz, uni hamma joyda ko'rasiz. Ana qarang, yonib turgan sham nurida dev babu. To'shakdagi burmalarda ham dev babu. Hatto ichib ulgurmagan qadaqda ham dev babuni harorati seziladi. Bu xona hanuzgacha uni hidi bilan anqib turibdi. İstesengiz mayla ot ki tokalin. Nur niyam. Burmalar niyam. Bular ne? Hammasi sizniki. Başka hiç narsa bera olmayman. Devni shunchalik sevasanmi? Unga sajda qilaman. Devni endi bu dunyoda yolg'izmasligiga amin bo'ldim. Gap bilan chalg'ib nimaga kelganimni unutibman. Durga ilohasi sharafiga marosim o'tkazmoqchi edim. Ostoningdan tuproq olsam maylimi? Ichasida. Bu nima? Devni olib ketgani kelgandim. Lekin bugun uni senga topshiraman. Ibodat qilgani menikiga kelgin. Seni kutaman. Chandramukhi. Kelganing yaxshi bo'ldi. Biram xursandmanki. Axir sizga yo'qda bo'larmidi? Mana keldim. Aychi, devni ko'rdingmi? Parvati. Kelgan kim? Bu Chandramukhi. Meni duganam Kalkuttadan keldi. Umring uzoq bo'lsin, qizim. Xush kelibsan. Parvati, mehmoning darrov ketib qolmasin, a? Xo'p. U marosim tugamaguncha hech qayerga ketmaydi. Yo'q, Paro. Men bu yerda qola olmayman. Nega qola olmaysan? Qachondan beri yuragimni hech kimga yoza olmayman. Zora shu bayram bahona qayg'u alamlarimizni bir dam unutsak, birga qo'shib aytib raqs tushardik. Ajabmas. Yo'q, quvonchimiz devga ta'sir qilsa. Paro, iltimos, gapimni eshiting. Dev haq, hurmati yo'q deyman. Kali babu, yuring, o'yin hali tugagani yo'q.
Haqiqiy o'yin bu yoqda bo'ladi, Munimshi. Qara. Devdasni Chandramut kesib Paroni oldiga keldi. Kim u Paro? Qaynonam. Parvati. Endi bitta o'q bilan to'rtalasini yaralayman. Paro, Chandramutki, Juan Chovdri va Devdas. Deva. Deva. Kun yorishdi. Lekin qarandas. Ichimda chiroq yo'qsa yorishmaydi. Bu yerdan ketib qolaylik. Qayoqqa? Ketma-ket hamma rishtalar uzilib bo'ldi. Otam bilan o'rtamizda hech qachon mehr bo'lmagan. To'g'rimi? Ha. Men uning uchun to'fon edim. Ha, to'fon. Bu esa men uchun tamchi edi. Onam amalla aytganlarida birinchi akamni, tilga olardilar. O'g'rimi? Men hech akam bilan chiqishmasdi. Bu ish bilarmon chiqdi. Men esa aksincha, shundaymi? Kenayimga hazil qilib yurardim, lekin oqibatda hammaga masxara bo'ldim. Bitta Parvati. Menini judayam yaxshi ko'raman. Bilasanmi? Mana bundoq. Yo'q. Mana bundoq. Mana bundoq yaxshi ko'raman. Paro! Lekin u endi menga begona. Begona. To'g'rimi, qarindosh? Faqat Chandramut xigina meni juda ham sevadi. Lekin afsuski. Panditji. Panditji. Shoshmang. Sekin, ehtiyot bo'l. Qo'rqma. Hech qisi yo'q. Salom panditji. Siz janoza o'qishni bilasizmi? Albatta bilaman. Unda o'qing. O'lgan ismini ayting bo'tam. Devdas Mukherji. Esingni yedingmi? O'zingni o'qitmoqchimisan? O'qing. Panditji, shoshmang. Qayoqqa? Shoshmang, panditji. Iltimos. Bu nima chinnalik? To'xtang dedim. Deva, qayt. Deva, qayt dedim senga. Deva, qayt. Iltimos sendan, qayt. Deva. Deva, qayt. Iltimos sendan. Hum, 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 hum.
juda soz katta oyi. Bu bayram har tomonlama zo'r bo'ldi. Takurayim bilan fohishani bir qatorga qo'ydi. Ofarin. Ofarin. Nimalar deyapsiz? Ko'rib turganingizni. Butun qishloq ko'rib turganini. Takurayim dugonam deb aytgan ayol aslida raqqosi. To'g'rimi qaynonam? Shu gap rostmi, Parvati? Nega indamaysan? Javob ber. Uyalyaptilar. Sir emaski, ilgari zamindorlar shunday raqqosalar bilan munosabatda bo'lardilar. Endi takurayinlar ishratxonalardan dugona axtaradigan bo'ldilar. Buni qo'l tekkizmay buloqini yechishdilar. Sen boshlagan tomoshani men tugatdim. Yo'q, Ali Babu. Tomosha qo'yishni bilganingizda raqqosaga ne hojat edi? Uyingiz ham bozor ko'chasida bo'lardi. Chandramutki. Siz ham butun qishloq ham biladi. Raqqosani uyida chiroq yondimi, demak, taqur sababchi. Ularni uyida tug'ilayotgan bolalar ham sizlarni sharofatingiz bilan. Bozor qizlarining har birida sizlarni qoninglar bor. Yonida turgani bilan suyuq oyoq takurayin bo'la olmaydi. Haq gapni aytdingiz, onajon, lekin bir muniz, rahim dil takurayin raqqosiga ikki og'iz shirin so'z aytsa nima qipti? Nega u buni uchun uyalishi kerak? Anavi uyalsin, chunki ota bobolari maishat mevasini tashlab ketgan joyga uyam boradi. Hech o'ylab ko'rganmisan? O'sha ishratxonadagi suyuq oyoqdan singling tug'ilgandir, balki qizing ham tug'ilgandir. Bizni ostonamiz tuprog'i yordamida Durga ilohasini ma'budi yaratiladi. Bu tuproq o'z kuchiga ega. Mana endi tomosha tugadi. Men ketdim. O'z olamimga qaytay. Balki rang-barang chiroqlar yorug'ida yana Dev Babuni ko'rarman. Ketishimdan oldin uzr so'ramoqchiman. Hamon oldinda Chandramutki haqida gapirib yaxshi ish qilmadim. Boshqa qaytarilmaydi. Devdas bilan munosabatlaringizni faqat eringizu qaynonangizga aytdim xolos. Quloq cho'zishni yaxshi ko'rardingiz. Men esa ko'proq burunni yerga ishqashni yoqtiraman. Omon bo'ling. Axir odamlar Parvatini emas, bizni qoralashadi. Buni shu bugun, hoziroq hal etish kerak. So'ratgan ekansiz. Ha, Parvati. Sendan so'ramoqchi edik. Devdas haqidami? Devdas bilan bolalikdan birga o'sganmiz. U tana bo'lsa, men soyasiman. Devdas ham muhabbatim, ham g'ururim. Har nafas meni yodimda. Nima deyotganingni bilasanmi? Nikoh kechasi aytganlaringiz esingizdami? Shubhasiz bugundan boshlab siz shu xonadonni bekasi, bolalarimni onasisiz. Lekin men Subhadrani unuta olmayman, devdiz. Subhadra xotinim edi. Subhadra sizni birinchi muhabbatingiz edi. Devdas esa meni. Birinchi muhabbat bamisoli yoshdagi farq. Undan qutulib bo'lmaydi. Parvati, unutma sen shu xonadonni bekasisan. Ha, shuning uchun ham sizlarni nazdingizda gunohkorman. Agar jazolamoqchi bo'lsanglar, men roziman. Sen albatta jazolanasan, Parvati. Ilgari odamlar eshigimiz tagidan qo'rquvdan bosh egib o'tardilar. Hozir tomosha ko'rgani kelishadi. Bugundan e'tiboran ostona qatlab ko'chaga chiqmaysan. Sen uchun jazo shu. Asli jazoni sen emas, biz oldik. Ibodat uchun sham yoqqandik. Oqibatda uyimiz yondi. Agar yana biron kishi shu niyatda sham yoqsa, uni o'z qo'lim bilan...
Seyge sevip kalmak, sarhoş bulmak, sadık dost bilen keçeni. Sen zavq o'tkazmoq, sensiz zerikib qoldik. Kelganing yaxshi bo'ldi. Sen bilan birga bahor kirib keldi. Qo'rqib boqmang oxirgi yo'lga, qadahlarni olinglar qo'lga.
Bir tomchi may ham u uchun zahar. Agar yana ichsa umriga zomin bo'ladi. Ko'proq ko'nglini olishga harakat qilinglar. Ey xudo. Yig'lamang, qarindas. Bo'lmasa meni ham ko'zlarim yoshga to'ladi. Keyin odamlar hislarini yashira olmas ekan deyishadi. Men qanday bo'lmasin, Dev babuni ko'nglini olishim kerak. Men yana yutdim. Rostdanmi? Sen bilan o'ynashni qizig'i qolmadi. Hamma narsamizni yutib olding. Yana bir ikki kun o'ynasa, bu koshonani sotishga to'g'ri keladi. Sen nega kiringlaysan? Dori ichadigan vaqting bo'ldi. Hozir olib kelaman. Qadaqni olib keling. Yo'qsa yordam bermaydi. May haqida o'ylasham siz uchun zarar. Paro bilan uchrashdingmi? U senga yoqdimi? Agar muhabbat inson qiyofasiga kirsa, qalbi ham ko'rinishi ham xuddi paroniqiday bo'ladi. Inson bir ko'zini ikkinchisi bilan taqqoslamasligi kerak ekan. Men esa doim taqqoslayman. Paro va Chandramukhi. U mag'rur, qaysar. Sen esa yumshoq. Kamtarsan. U ohu misoli tez. Asov daryodek qaysar. Ba'zan yondiradi, ba'zan kapalakdek parvona. Siz esa ba'zan doston, ba'zan qissa, ba'zan ko'z yoshi-yu, ba'zan nur. Hamma faqat uni sevadi. Seni hech kim sevmaydi mendan. Boshqa. Chandramukhi. Bu nimasi Chandramukhi? Seni o'ta bardoshli deb bilsam, shag'amdan yasalgan ekansan. Yurib ketishing, qara. Shag'amni bu erishida hozir hamma yoni zimiston bosib ketadi. Eshityapsanmi? Sen men uchun shuncha yaxshi ishlar qilding. Yana bitta yaxshilik qil. Iltimos qilaman sendan. Meni bu yerdan ketishimga menga izn ber. Yo'q. Hali sog'ayib ketganingiz yo'q. Qanchalik azob chekayotganimni bilasan-ku. Nima bo'pti? Xuddi bo'lishdan oldin o'zligimni topmoqchiman. Meni cho'ri qilib olib keting. Ko'zlaringda hayotimni qanday so'nib borayotganini ko'rishni istamayman. Bugun ikkimiz ham osoyishtalik topdik. Endi qachon ko'rishamiz? Film Uzempa4 studiyasida HD formatga o'girildi. Babur, gunohi savobimizni ko'rib turuvchi yaratgan egam, taqdirimizni qanday hal qiladi bilmayman, Chandramukhi. Lekin Но скажу лишь, что если после смерти мы свидимся, то я не смогу жить в разлуке с тобой. Дева! Дева! Nima bo'ldi? Nima?
تزیم سان؟ بلیم شو یلده مسلان ای حقه گیت اما سین یالز قالدر بولد اما بگت اچوب ایچه دیدب قرقی افسان مای سین اچون زخار قولم اما خواه استمین کترلگن اچون یانیندن جلمی اتردم قولده هیچ قیقه بار بیمست شون چه کنگلینگ قرگنم یدن که اینگی بکت تا چوب باشق پایزگی اترمزو اویگه کت دمست بکت کسین چه این دو بگونین یو تو خوده تخارنده است یالگز خماش سر شکلی چرا نو چلب کت خواب ارتگی ارتلب دکترگی آباره من این نمگن سر جود حدی نواش کتی یخشی یاد دور خیر تخارنداز، یعنی کلدیم چونی بابو؟ قلیسان این دیشاندم، ده دنیا تار دیش گلگه شونی چون ده دایم اچرش تروپمز قنی گپر قیاللرگه باردین، قنده یشدین، همه سنی گپر شویر دیدم، یخشی بیرم من وزیز خلی ایساس یعنی بلسن که گویا بلوت نوستده اچو بیروپ من مزده قلب لیکن سینی یوزینده قیقو علامتلار کورنیبده نمه بولده شبخلانم قالدم نخواد بو اوشه چیت بورده کموش ده گرقرب ترگن دیو بابو بوسه هیچ نمه بوگنی یا بوگنده نمه من امین شو یرده من خوازر کنگلینه کتر وارمز اچراشکنموز چین چلیک اشراتخانه بومسه وگون بار قنقراخ چلر توش بومسه قلدرکلرنه تقه تقسه چندره مدخی بومسه اونو عاشقلره بار کو سابوله ایلیک من آل یو چونی بابا من ایچ مایب من نگه بروگه واده برگم مسان یوک اون دا آله دیر دوست لگمز حق خرمت ایچ قچاندن بیر این دو چرشمز بار دنیا نو اون تا بر مزق لیلیک اخر بگون بارمز ارتگه یوک سیز که خالی یشهی سیز لیکن من بلمدم عمرمنی یارم وقت چونی بابو این دفعه فقط یورگم نه اورشدن امید قلمان آفرین ازم زورگ نفس آلب یشب ترگنده بو دنیاگ نمادیالما آفرین قندی عجایب سطرلر شاعر بو کته دوستم یورگم نه نالسند نازم دیوان نتینگز استرابم بلب نیگه بونچه اونه مدخیتینگز یشوار آفرین یشوار دوستم دیو بابو دیو بابو دیو سنگه نمه بولده سنگه نمه بولده کسالگه اخشه سنکو دوستم سنگه نمه بولده دیو بابو کسالم بیدوا چونی بابو منده نگی ایشتین بلب تو رو با دوستلیک امس خاقه داده زو دوستلیک یوک بین بیگانه بلب سن بار بر بیگانه خساب لب سن بگم دیدی سز سز یه یقین دوستم سز خطا سزگه تاسوب قلب گپر یب من تولد تاپش ت تانگه قیاس یعنی تگه تبریکلر تلکلر که ین ت تمامی امیدلرم پوچکه چکده چلی بابو و یورگم برداش بیرالمی تگه ترس یارلده قلعه یخش ارگنه پم یوخ دیو بابو یوخ دیو بابو تگه تنگره بار تقدر توفاسه تانتانه بار تسکین تاپش بار تابت برگه پولش بار لیکن تیگه تشفشلی دنیانه ترکیت شم بار بگه
birdan jimib qoldingiz, go'yo bezabon qolganday, go'yo bitgan kabi banogoh umr yana birga bo'g'ilib ketyapman. Do'stim, siz ham sezib turibsiz. Hayotimni barham topayotganini, chunki bu tashnalik qachon bosiladi? Tashnalik qachon qonadi? Chunki bu Oyijon, oyijon sizga nima bo'ldi? Voy! Qon! Baddua bekati, Manikpur, Nizapur qishlog'iga kelayotganlar, tushinglar, marhamat. Yaxshi. Agar shu bilan ko'ngling taskin topsa, mayli. Va'da beramanki, o'limimdan oldin albatta ostonangga boraman. Qo'lingni boshimga qo'yib qasam ich. Janob, o'zi endi o'tirdingiz-ku? Namuncha shoshmasangiz? Devdas, kela qo o'g'lim. Kun bo'yi paro bilan sang'ib yurasan, bo'ldi. Bir daqiqa ham qolmaysan bu yerda. Endi yo'qol ko'zimdan. To'xta, hech qayerga ketmaysan. Qarindosh, to'xta buni, to'xta. O'g'lim. Tezroq. Tezroq, og'ayna. Vaqtim juda oz. Xo'p bo'ladi. Otam qishloqni tark et dedi. Hamma paroni tark et dedi. Paro ichkilikni tark et dedi. Bugun esa onam uyini tark et dedi. Kun kelam, Xudoyim ham bu dunyoni tark et dedi. Mana janob, aytganingizdek, tong otmasdan Manikpurga yetib keldik. Babuji? Janob? Ey babuji. Voy janob. Babuji, Manikpurga kimnikiga olib borib qo'y. Bana. Keldim, Paro.
Nima bo'ldi, Parvati? Birov chaqirganday bo'ldi. Shu mahalda kim chaqirishi mumkin? Senga shunday tuyulgandir. Ko'r, yotib uxla. Uni Paddo bekatdan olib keldim. Birdan biz qochib qoldi. Malikpurni qayerga borishni ham aytmadi. Menga qaraman deylik. Odamlar nega to'planib turishibdi? Qayodan bilay bekam? Azondan beri bir kelgindi yotibdi. Jon beryapti shekilli. Avvalgi hayotida kimdir bu yerni tuprog'idan olgan bo'lsa, bu sho'rlik qaytarib olib kelgandir-da. Xudo mushkulini oson qilsin. Yashab ketishiga umid yo'q, Mahendir Babu. Jon beryapti. Nima bo'ldi, Parvati? Qarang-chi, balki mana bu xatlardan bir nima ma'lum bo'lar. Xayoling butunlay boshqa narsada. Bu ahvolda ibodat qilinmaydi. Bora qo. Nimadandir umidvor bo'lsa kerak, shuning uchun jon berolmayapti. Qayerdanligi noma'lum, tanish ayolni qidirib kelgan ekan. Tarsinapur. Ismi nima ekan? Bilmayman, Mahendir Babu biladi. Unda borib Mahendirni chaqirib kel. Xo'p bo'ladi. Nima dedim senga? Ketyapman. Mahendir Babu? Mahendir Babu! Nima? Sizni bekam chaqiryaptilar, tezroq borar ekansiz. Nima gap oyijon? Chaqirgan ekansiz. Ha, ko'chada yotgan odam kim ekan? Sizni qishlog'ingizda. Qandaydir Devdas Mukherji. Devdas Mukherji. Qayoqdan bilishibdi? Yondan xat chiqdi. Devdas bilan. Ha, bu uni akasi. Tashiladiganga. Onasi. Qo'lida yozuvi bor. Uni men yozganman. Yomg'ir yog'ib chala qolgandi. Yana uzilgan duram bor edi. O'sha bilan meni. Oyijon. Qayoqqa oyijon? Uni olib ketishga bo'lsa kerak. Oyijon, to'xtang. To'xtang, oyijon. To'xtasangiz-chi? Oyijon. To'xtang deyapman sizga. To'xtang. Oyijon. Oyijon, nima bo'ldi? Nima gap? Nima shovqin? Mahendir, nima bo'ldi o'zi? Devdas bilan ko'rishib ko'chaga ketyaptilar. Esini yeb qo'yibdi. To'xtat uni, Parvati, to'xta. Ostonadan chiqarmanglar. Oyijon, to'xtang.
Toxtayın Oyijon. Toxtayın Oyijon. Otam ko'chaga chiqishingizni man etdilar. Toxtayın. Toxtayın Oyijon. Oyijon. Marvan, darhol hamma darvozalarni yop. Dilda meng g'ulu dog'dir muhabbat bir muqaddas bog'dir perdonlar yur shu bog'da bir dam yuraylik ishqdan toli qasrim quraylik sen gulding men bir bolari tushdir endi bularning bari Endi canım, beni kütme gel. Kütme. Kütme. Lek, unutma gel. Film Cinema Market kompaniyasida dublyaj qilindi.